qanday inson orzu umid bilan yashaydi. Ularga erishishni bir so'z bilan baxt deb ataymiz. Afsuski, ayrim odamlar bu yo'lda nojo'ya qadam bosib, baxtsizlikka ro'baro keladi. Yengilroq xatoga yo'l qo'ygani o'zini o'nglab oladi, biroq kattaroq qadam tashlagani butun hayotini boshqatdan boshlashga majbur bo'ladi. Eng yomoni bu harakati bilan oilasi, yaqinlarini ham istirobga qo'yadi. Bugungi dasturimizda yo'llarda piyodalar ishtirokidagi halokatlar soni ortmoqda. Yangi deb hujjatlashtirilgan uskunalarning misi chiqib, eski dastgohlar olib kirilayotgani ma'lum bo'ldi. Qalbaki dollarlarni sotayotgan fuqarolar tezkor tadbir ta'siriga tushdi. Qiz juvonlarni xorijga olib chiqib ketayotgan jinoiy guruh a'zosi ushlandi. Jahl kirsa aql ketadi. Ikki fuqaroning o'zaro janjali birining pichoqlanishi bilan yakun topdi. Shuningdek, dasturimizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Bojxona to'lovlarini chetlab o'tish va bu orqali yurtimizga turli xil noqonuniy hamda sifatsiz tovarlarning kirib kelish holatlariga qarshi bojxona organlari tomonidan keskin kurash olib borilmoqda. Buning natijasida nafaqat mamlakat ichki bozori himoya qilinmoqda, balki turli xil sifatsiz tovarlarning yurtimizga kirib kelishi oldi olinmoqda. Birgina maishiy texnikalar kontrabandasi tahliliga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 2021-yil davomida 78 holatda qiymati 5 milliard 434 million so'mlik jami 3069 zona. 2022 yilning o'tgan davri mobaynida esa 3 holatda 680 million so'mlik 365 dona televizorlarning turli qing'ir yo'llar orqali kirib kelishi to'xtatib qolingan. Xususan Jizzax viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari yurtimizga olib kirilgan televizorlarning qonunga xilof realizatsiyasini oldini olish va fosh etish yuzasidan tezkor tadbir o'tkazishdi. Tadbir davomida Toshkent-Xorazm yo'nalishida harakatlanib ketayotgan Isuzu rusumli yuk mashinasi Jizzax viloyatining Do'stlik tumani hududida to'xtatilib, belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Ko'zdan kechirish jarayonida avtotransport vositasining yukxonasida bojxona rasmiylashtiruvidan o'tganligini tasdiqlovchi hech qanday hujjatlari bo'lmagan. Tegishli qonun talablariga ko'ra, identifikatsiya vositalari bilan majburiy raqamli markirovkalanmagan. Dastlabki qiymati 316 million so'mlik, jami 76 dona televizorlar borligi aniqlandi. Agarda fuqaro mazkur tovarlarni qonuniy tarzda olib kirganida 115 million so'm miqdorida davlat byudjetiga bojxona to'lovi undirilar edi. Biroq qo'shtirnoq ichidagi tadbirkor ushbu to'lovlardan qochishga uringan. Namangan viloyat bojxona boshqarmasining tezkor xodimlari, davlat xavfsizlik xizmati, chegara qo'shinlari, harbiy xizmatchilari hamda ichki ishlar boshqarmasi mas'ullari bilan hamkorlikda Yangi Qo'rg'on tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Tumanda yashovchi fuqaroning yashash xonadoni belgilangan tartibda ko'zdan kechirilganda, xonadonda hujjatlari bo'lmagan, xorijda ishlab chiqarilgan jami 70 million so'mlik televizor va chang yutgich maishiy texnika vositalari borligi aniqlandi. Hozirda yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Tovar moddiy boyliklarini yurtimiz hududiga noqonuniy tarzda olib kirilishiga qarshi kurashish borasida Toshkent shahar bojxona boshqarmasining Toshkent tovar tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona posti xodimlari tomonidan qator holatlar fosh etildi. Jumladan, bojxona posti xodimlari tomonidan xorijdan poytaxtimizda faoliyat yurituvchi mas'uliyati cheklangan jamiyatlardan birining nomiga keltirilgan uskunalar ishlab chiqarish uchun silindr simon silliqlash mashinasi bojxona posti xodimlari tomonidan belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazildi. Bojxona ko'rigi hamda o'tkazilgan tekshiruvlar yuk hujjatlarida 2019-yilda ishlab chiqarilgan deya ko'rsatilgan uskuna aslida undagi yorliqda 1981-yilda ishlab chiqarilganligi, shuningdek, uning ustki qismida muqaddam foydalanishda bo'lganligini tasdiqlovchi zang, korroziya hamda qayta buyalganlik belgilari mavjudligi aniqlandi. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra qiymati 1 milliard 257 million so'mlik uskunaga 150 million so'm miqdorida qo'shimcha bojxona to'lovlari hisoblandi. Bojxona postida fosh etilgan navbatdagi holatda 14 dona transformatorlar belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazildi. Natijada qiymati 213.6 million so'mni tashkil etuvchi transformatorlarning yorliqlarida 2020-yilda ishlab chiqarilgan deya ko'rsatilgan bo'lsa-da, aslida
eski ekanligi, ya'ni sobiq ittifoq davrida ishlab chiqarilganligi fosh bo'ldi. Shunga o'xshash navbatdagi holatda esa xorijdan keltirilgan 5 dona transformatorlar bojxona ko'rigidan o'tkazildi. Hujjatlarda 2020 yilda ishlab chiqarilgan deya ko'rsatilgan transformatorlarning ichki faol qismi past quvvatli transformatorga tegishliligi, yuqori va past kuchlanishli ekranlarning ulanmagani, qopqoqlarida plombalar va baklarida moylarning mavjud emasligi, rezina qistirmalarida yoriqlar mavjudligi, shuningdek ularning pasport yorliqlarida ishlab chiqaruvchi va texnik ko'rsatkichlari mavjud emasligi, ularning muqaddam foydalanishda bo'lganligi aniqlandi. Qarangki, hujjatlarda 2020 yilda ishlab chiqarilgan deya ko'rsatilgan ushbu transformatorlar ham eski bo'lib chiqdi. Undagi kranlarning ulanmaganligi, qismlarda plombalarning mavjud emasligi, rezina qistirmalarda yoriqlar mavjudligi, shuningdek ularning pasport yorliqlarida ham texnik ko'rsatkichlari mavjud emasligi buni yaqqol ko'rsatib turibdi. Hozirda yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Davlat xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyat boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilgan fuqaro Qo'qon shahrida istiqomat qiluvchi fuqaro 100 AQSh dollarini 50 dollar yoki 500 ming so'mdan sotayotgani haqida xabar qilib, holat yuzasidan qonun ustuvorligini ta'minlashni so'ragan. Pul berib yubor endi dedi. Chiqib ketdi menki berib yubor. Nech pul berib yubordingiz? Ha, shu qog'ozda pulni berib yubordim-da, baqdi o'zi ochsan ani. Nech pul yubordim? Ariza asosida Bosh prokuratura huzuridagi departament hamda Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilgan. Ma'lum bo'lishicha, soxta dollar savdogarlari 2 kishi. Ular Qo'qon shahri markazidagi ovqatlanish shoxobchasida maxsus xaridorga 4700 AQSh dollari ko'rinishidagi qalbaki xorij kupyurasini 2000 dollarga sotayotgan vaqtida ushlangan. Kim nima istasa qilib ko'ngliga kelgan ko'chada kessa jamiyat tinchligi buziladi. Ayniqsa milliy yoki xorij kupyurlarini soxtalashtirish orqali mamlakat iqtisodiyotiga salbiy ta'sir ko'rsatish mumkinligi ko'rinishidan binoyidek aqli rasolarga noma'lum emasdi. Ayni vaqtda tergov idoralari tomonidan daliliy ashyo sifatida olingan Amerika Qo'shma Shtatlari pul birliklarini soxtalashtirgan shaxslarning harakati ortidagi haqiqatlar, ya'ni ularni qanday, nimalar yordamida tayyorlashgani yoki kimlar orqali ularning yetib kelgan degan savollarga oydinlik kiritish chorasi ko'rilyapti. Navoiy viloyati Konimex tumanida doimiy ro'yxatda turuvchi 36 yoshli ayol daromad topish idinchida Dubay shahriga ketgandi. Xoyu havasli, badavlat kun kechirishni maqsad qilgan ayol o'z qadr-qimmatini oyoq osti qilganini yaxshi anglamagan chog'i. Yuzidagi sharm-hayo pardasini bir chetga uloqtirib, insoniylikka to'g'ri kelmaydigan xatti-harakatlari ortidan unga nisbatan jinoiy ish ochildi. Ayni paytda chet davlatda bo'lgan gumonlanuvchi mo'may daromad topish idinchida o'z millatdoshlarini ham qabihlik qurboniga aylantirishni reja qilgan. Tanishidan navoiylik ba'zi bir qo'shtinoq ichidagi tarbiyali qizlarni surishtirib, 3 nafarini topishni ham uddasidan chiqqan. Achinarlisi, u topgan qizlarning yoshi 20-21 da. Hali turmushga chiqmagan qizlarning har birini 3500 AQSh dollarida baholab, barcha sarf xarajatlarini o'z hisobidan qoplagan. Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi, shuningdek Davlat xavfsizlik xizmati Navoiy viloyat boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Toshkent xalqaro aeroportidan Birlashgan Arab Amirligining Dubay shahriga ketishni maqsad qilgan qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorimiz tadbir davomida qo'lga olindi. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi tegishli bandlar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Gumonlanuvchi ayolning topshiriqlarini bajarishga uringanlikda taxmin qilinayotgan qiz esa bu rejadan umuman xabari yo'qligini bahona qilib o'zini oqlashga urindi. Prosta 12 yildan beri tanigan uchun menga ishongan, oilam ishonadi unga. Farzandiga qaraganman. Kichkinagina bo'laydi, o'zi katta bo'lgan. Prosta mamlardan iltimosim kelib o'zini aybini o'zi tan olsin. Faqat adolat xohlayman.
iffat libosini batamom unutganlar toifasiga kiruvchi bu ayollarning o'ylamay bosgan qadami sabab boshqalarning ham hayoti butunlay o'zgarib ketishi, keskin voqealiklar yuz berishi hech gap emas. Yaxshiyamki, bu jinoyatning o'z vaqtida oldi olindi. Odatda yo'l transport hodisalarida haydovchilar ko'proq aybdor qilinadi. Ammo tahlillarga nazar tashlaydigan bo'lsak, bugun piyodalarning xatosi tufayli sodir bo'layotgan avtohalokatlar soni ortganini ko'rish mumkin. Yo'lning belgilanmagan hududidan kesib o'tish, piyodalar yo'lagi bo'lsa-da ba'zida erinchoqlik, ba'zida shoshma-shoshanlik ortidan serqatno yo'lga chiqib ketish doim ham xayrli yakunlanmagan. Sababi transport hodisasi tez kelib qolishi mumkin. Sizga ogohlantirish maqsadida signal berish mumkin, eshitmaysiz. İyi çalgıysız, navuşlukta gaplaşıp gelersin ya, muz geçtik bile. 5-10 qadam narida xavfsiz piyodalar yo'lagi bor. Biroq guvohi bo'layotganingizdek, piyodalar aksariyat hollarda yo'lning belgilanmagan joyidan o'tish harakatida. Svetofor bilan ta'minlangan, yo'l belgilari bilan jihozlangan. O'zingizni xavf ostiga qo'yapsiz. Yo'l harakati qatnashchilariga xalaqit qilyapsiz. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olish uchun Qashqadaryo viloyati bo'ylab o'tkazilayotgan diqqat piyoda tadbirlari doirasida piyodalarning harakat qoidasi bilan bog'liq 1000 ortiq qoidabuzarliklarning kuzatilgani ham nafaqat haydovchilarga, balki piyodalar o'rtasida ham targ'ibot tadbirlarini kuchaytirish lozimligini ko'rsatadi. O'tkazilgan reyd tadbirlarida haydovchilar tomonidan sodir etilgan qonunbuzarliklarga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Damas rusumli avtomashinasi to'xtatib tekshirilganda haydovchi transport vositasi boshqarish huquqini beruvchi hujjatlarsiz boshqarib kelganligi aniqlandi va haydovchiga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina vaqtincha jarima maydonchasiga ta'minlandi. Birgina shoshma-shosharlik tuzatib bo'lmas oqibatlarga olib kelishi hech gap emas. Shunday ekan, hayotingiz o'z qo'lingizda. O'z xavfsizligingiz uchun ham yo'l harakati qoidasiga amal qiling. Yosh, yarim asrdan ko'proq umr, panjara ortida qo'l urgan ishining xunuk oqibatini o'ylab, ming nadomat bilan o'tirgan bu inson haqida yomon gap aytishga iymanadi odam. Kimningdir otasi, balki bobosi tengidir. Ammo jinoyat adashibmi yoxud atayin sodir etildimi, unga javobgarlik muqarrar. Anaki meni so'kishgan, haqorat qilishgan. Nihoyat qattiq haqorat qilib olishdi. Shu bilan men o'zim o'sholmay qolibman, bilmagan holatda shushtiqib qo'yibman. Sud materiallarida bayon qilinishicha, sudlanuvchi muqaddam jabrlanuvchi bilan yaqindan tanish bo'lgan. Oshxona pichog'i bilan o'zganing joniga qasd qilish bilan bog'liq jinoyatni sodir etishiga biriga qarindosh, boshqasiga qo'shni bo'lgan odam sabab bo'lganini to'plangan hujjatlardan ko'rish mumkin. O'zbekiston tumani Afg'on mahalla fuqarolar yig'inining mahalla guzarida Rahmon Muhammadjon o'zining tanishlari bilan o'tirgan bo'lar so'rida. Uning yonidagi so'riga Adalboyev Alijon spirtli ichimlik ichib mast holatda kelib, bu yerda yana spirtli ichimlik ichishni davom ettiradi. Shu paytda Rahmon Muhammadjon o'tirgan stol yoniga Egamberdiyev, ya'ni Adalboyevning qarindoshi sigaret chekib yaqinlashadi. Rahmon Muhammadjon Egamberdiyevga sigaret chekmasligini bu yerda aytadi. Egamberdiyev esa o'z navbatida qarindoshi Adalboyev o'tirgan stol yoniga borib, Rahmon unga sigaret chekmasligi haqida tanbih berganligini aytib, uyiga qaytib ketadi. Adalboyev mast holatda jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimasdan bezorilik hissi bilan, arzimagan sabab bilan Rahmonovning orqasiga oshxona pichog'i bilan o'tib, unga bildirmagan holatda uning bo'yin qismiga oshxona pichog'i bilan kesib yuboradi. Mastlik kimnidir baxt yoki xotirjam hayotiga sabab bo'lganini ko'rganlar bo'lmasa kerak. Ammo tashvishlarga debocha bo'lganiga bir necha bor guvoh bo'lganmiz. Tashvishlari yechimida aqlga emas, alkogolga ishongan bu nuroniy ham mushtumiga zo'r berib, pichoq kuchiga ishongan paytda ko'ziga eski adovatdan boshqa narsa ko'rinmagani aniq. Atrofdagi odamlarning qarshiligi bilan jinoyati yakuniga yetmay to'xtatilgan. Jabrlanuvchi zudlik bilan shifoxonaga yetkazilgan va ko'rsatilgan tibbiy yordam natijasida hayoti saqlab qolingan. Kechirishlarga so'rayman. Tavba qildim. Hech bir ish bo'lmagan. Hech kim bilan urushmaganman. So'kishmaganman. Tanishmaganman. To'lga mehnat. Yonlanma ishchi bo'lib shu vaqtgacha ishlab kelganman. Farzandlar, nabiralarni to'g'ri yo'lga chorlab yashaydigan yoshdagi odamni tanlagan yo'li xunuk. Mastlik, bir baxyalik sarxushlik nuroniyni el aro izza qilish bilan birga oilasidan 12 yil muddatga ayro yashashiga sabab bo'lmoqda. Jinoyat ishlari bo'yicha Qo'qon shahar sudi tomonidan
Adalbayevga 12 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Jinoyat ishlari bo'yicha apellyatsiya instansiyasi sudi tomonidan Adalbayevning yozgan shikoyati ko'rib chiqilib, sud hukmi o'zgarishsiz Adalbayevning apellyatsiya shikoyati qanoatlantirilmasdan qoldirilgan. Qarz ikki qo'ldan chiqadi. Balki sudlanuvchi hamda jabrlanuvchi o'rtasida eski adovat bordir. Bir-birlariga yoqmaydigan jihatlari bo'lgandir, ammo nima bo'lganda ham yoshlarga o'rnak bo'ladigan yoshdagi odamlarning biri ikkinchisiga pichoq o'qtalishini oqlab bo'lmaydi. Xalqimizda ko'za kunda emas, kunida sinadi degan maqol bor. 2019 yildan buyon Jizzax viloyati Forish tumanidagi dala maydonini o'zlariga tegishli ekanligini iddao qilgan Arnasoy tumani, G'ofur G'ulom mahallasida yashovchi tadbirkor hamda Paxtakor tumani Toshkent mahallasida istiqomat qiluvchi korxona rahbari o'rtasida bir necha yildan buyon o'zaro kelishmovchilik bo'lib turgan. Joriy yilning 3-fevral kuni korxona rahbari Forish tuman majburiy ijro byurosi xodimlari bilan tuman sudining qarorini ijrosini ta'minlash maqsadida borganida o'rtada janjal kelib chiqadi. Alam achchig'ida bo'lgan tadbirkor korxona rahbarini o'ziga tegishli bo'lgan ov quroli bilan otib qo'yadi. Joriy yilning 3-fevral kuni soat 13:00 da Aydar Arnasoy ko'llar tizimiga qarashli Jizzax viloyati Forish tumani Egizbuloq mahalla fuqarolar yig'ini hududida xususiy korxona rahbarlaridan biri tomonidan o'zboshimchalik bilan qurilgan qurilmani buzdirish yuzasidan majburiy ijro byurosi xodimlari bilan birgalikda manfaatdor shaxs tomonidan ijro harakatlarida ishtirok etish uchun kelgan 1960-yilda tug'ilgan fuqaroni mazkur xususiy korxona rahbari 1968-yilda tug'ilgan fuqaro o'rtalarida bo'lgan kelishmovchilik oqibatida o'zidagi mavjud ov quroli bilan fuqaroning tanasiga bir marotaba o'q uzib, unga hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohati yetkazib qasddan o'ldirgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jizzax viloyat prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Yer talashish, o'zaro tushunishning yo'qligi bir inson hayotiga zomin, ikkinchisini javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ldi. Hozirda holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Namangan viloyatining Chust tumanida yo'l patrul xizmati xodimining xizmat avtomobilida yong'in chiqqani tasvirlangan video tarqaldi. 11-fevral kuni soat 9:40 Namangan viloyatining Chust tumani hududidan o'tgan Farg'ona xalqa yo'li avtomobil yo'lining 44-kilometrida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimi boshqaruvidagi Nexia 1 rusumli maxsus xizmat avtomobilining dvigatel qismida qisqa tutashuv va uning ortidan yong'in sodir bo'lgan. Haydovchi avtomobilni zudlik bilan to'xtatgan. Yong'in o't o'chiruvchilar tomonidan bartaraf etilgan. Yong'inni keltirib chiqarish sabablari o'rganib ko'rilganda, avtomashinaning old motor qismida bo'lgan elektr simlarini qisqa tutashuv natijasida yong'in kelib chiqqan. Yong'in natijasida avtomashinaning old kapot va old motor qismlari to'liq hamda salon qismlari qisman yonib zararlangan. Tan jarohati olganlar, kuyish tan jarohati olganlar, halok bo'lganlar yo'q. Avtomashinaga tegishli bo'lgan texnik pasporti hamda avtomashina salonida bo'lgan ma'muriy bayonnomalar qisman yonib zararlangan. Zudlik bilan ko'rilgan choralar sabab yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xavfning oldi olingan. Yurtdoshlarimizga alohida murojaatim shuki, avtomashinalarda harakatlanib ketayotganda avtomashinalarni doimiy texnik qarovdan o'tkazish hamda avtomashinani kunlik qarovlardan o'tkazib olishlarini iltimos qilardim. Avtomobillar uzog'imizni yaqin qiluvchi vositadir. Ularni vaqtida texnik ko'rikdan o'tkazish, kelgusida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olishda muhim ahamiyatga ega. Barcha imkoniyat bo'lgan hozirgi davrda fuqaro qaysi faoliyat bilan shug'ullansa, o'ziga tegishli bo'lgan qonunlar haqida doimo xabardor bo'lib turishi o'zi uchun ham, jamiyat uchun ham foydali. Dasturimizning keyingi sonlarini ham kuzatib boring, xulosa qiling, uning ishtirokchisiga aylanib qolishdan saqlaning. Shuningdek, dasturimizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin.